Bu Nursulton Zubarov, professional taekvondist va kaskadyor. Kim mana shunga tepa olsa, o'shanga 100 ming so'm beramiz. Ah! Yana past urishib ber. Voy. Ozgina. Yo'q. Voy, блин. Bu odamlarga juda ham balandlik qilyapti. Chunki odamlar professional sportchi emas. Biz esa hozir buni pasaytirishga qaror qildik. Qanchaligi? Вот, deyarli 10 sm. Endi tepishsa bo'ladi. Нормально, okey. 5 tashlash. 5 tashlash. Gap yo'q. Это уже pasaytirganimiz. Shu videoga 1 millionta like, 50 ming, 20 mingta like bo'lsa, ikkinchi qismni chiqaramiz. Ko'rib turdinglar, qizlarga shans berdik va bizda bitta qiz bola, bitta o'g'il bola g'olib bor. Какое имя? Siyar Shu. Siyar Show. Siyar Show yutdilar va Soliha bu sizga, bu esa sizga. Joningiz sog' bo'lsin. От души. Sentyabr oyining oxirigacha 555 mingta va 444 mingta bo'lishimiz uchun obuna bosib qo'ying. Yaxshi.